Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Xitoyning yangi oshkorlangan qarqash hujjatlari xalqarada zo'r g'ulg'ul qo'zg'adi. Xitoy hukumatı Uyg'ur tarixshunos Eminjon Saydulni 15 yillik qamoq jazosiga hukm qildi. Turkiya O'zbekistonda eng ko'p shirkat qurgan 3-davlatga aylandi. Ukrainada bir yosh o'smir baldur qerish kasali bilan vafot bo'ldi. Tevandi dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. Qarqash hujjatlar nomli 137 betlik maxfiy hujjat Xotanning Qarqash noyasiga qarashliq Poston ijtimoiy rayonining o'z tavallikidagi Uyg'urlar haqida to'plagan arxivi bo'lib, mazkur arxiv bu tavallikdagi 650 dan ortiq oila va uningdagi 300 dak Uyg'ur fuqarosiga chetiladi. Uningda bu tavallikdagi fuqarolarning diniy e'tiqodi, kundalik turmushi, yurish turishi, ifodasi, xarakteri, kimlik nomeri, kasbi, chet eldagi oila a'zolarining ismi, ular bilan bo'lgan aloqasi, bu oilalarning ichidan tutqun qilinib, lager qamalgan va kesilgan kishilarning ismi, qamilish ham kesilish, lagerlar qayta avatilish sababi qatorliq nurg'un inchki tafsilotlar xotirlangan. Uning dini Uyg'urlarning qanday bahonalar bilan tutqun qilinib, lagerlarga yo'llanganligi yoki kesilganligi aniq ko'rsatilib, atalmish gumonliq va ishonchsiz deb qaralgan bu Uyg'urlarning namoz o'qiganligi, tabliq anglaganligi, soqol qo'yganligi, hijoblanganligi, pasport olganligi, chet elga chiqqanligi va diniy yuzlanish sababli tutqun qilinganligi. Shuningdek bu xohishlarning ularning tutqun qilinib, lagerlarga qamalishi yoki kesilishining yetarlik jinoiy dalil deb qaralganligi ko'rsatilgan. Mazkur hujjat 17 fevral kuni dunyodagi nopozliq taratqularda birli vaqt e'lon qilinib, xalqaro yana bir qatim zo'r g'ulg'ul qo'zg'adi. Kishilik huquq kuzatish tashkilotining Xitoy ishlar direktori Sofiya Rijarsonning qarashicha, bu hujjat kishilarni Xitoyning Sharq Turkistondagi qilmishiga doir muhim dalillar bilan ta'minlagan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur hujjatni Gollandiyadagi Uyg'ur faoliyatchilar ta'minlagan bo'lib, nopozliq jurnalistlar va g'arblik Uyg'urshunoslarning mazkur hujjatni tekshirishi, tadqiq qilish arqasida uning chinligi muqarrarlashgandan keyin e'lon qilingan. Amerikadagi kishilik huquq tashkiloti erkinlik saroyining oliy darajalik tadqiqotchisi Sarah Kokning bildirishicha, bu hujjatning mazmuni ular egillagan bu vaqtdagi uchurlarga butunlay mos keladi ekan. Gollandiyadagi Uyg'ur faoliyatchi Osiyo Uyg'ur mazkur hujjatning xalqaro oshkorlanishida halqalik rol o'ynagan shaxslarning biri. Bu 18 fevral ziyoratni qabul qilib, bu hujjat Xitoyning biz Uyg'urlarni ulardagi radikallikni tugutish uchun tarbiyalayotimiz degan yolg'on gapini ag'dirib o'tganligini bildirdi. Osiyo Uyg'ur o'tgan yili 11-oyda oshkorlangan lagerlar haqidagi maxfiy hujjat dunyoda qattiq g'ulg'ul paydo qilgan edi. O o'tgan qitim hujjat bilan bu qitim oshkorlangan hujjatni selishtirib, ularning o'zaro bir-birini to'liqlaydiganligini bildirgan. Shuning bilan bir vaqtda Uyg'ur inson haqlari qurilishi o'rlashtirgan davlat majlisida elib berilgan qarqash hujjatlari bosh tema qilingan muhokama yig'ini nihoyat muvaffaqiyatli o'tkazilgan bo'lib, hukumat xodimlari, tashkilotchilar Uyg'ur masalasining yana bir qatim yuqori pallaga ko'tarilishiga sabab bo'lgan mazkur faoliyatni muhim ish sifatida qaraganligini ko'rgil bo'ladi. Yig'inda Ömer Qanat, Abduveli Ayub Uyg'ur masalasi haqida muhim so'z qilgan. Majlisdagi muhokamada sirtiyana munosabat hukumat apparatlari bilan uchrashgan. We have to wait for a long time, and almost the first one we have to wait a month, second one we have to wait 3 months, and then we have chance to send the document to Adrian Zenz, and we cooperated very well. Asia, Oblahat, and Adrian Zenz, and another anonymous friend in Netherlands. And after we received it, we cooperated very well with different media. 17 fevral kuni xalqaro alohida kechirim tashkilotining to'r betida xabar qilinishicha, Uyg'ur tarixshunos va qo'shimcha nashr qiluvchi Eminjon Saydul 2019-yil fevral oyida Xitoy tarafidan maxfiy holda sud ochilib, atalmish asabiylik ideyasini targ'ib qilish jinoyati bilan muddatlik 15 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Shundaqla siyosiy huquqidan 5 yil mahrum qilingan hamda 500 ming xalq puli jarimani qo'yilgan. Eminjon Saydul 2017-yil may oyida izdiraksiz yo'qolib ketgan. O'z vaqtida Xotan din ishlar idorasi xizmat guruhining a'zosi bo'lib, asosliqi namratlarni yo'lash xizmatini ishlagan. 2019-yil noyabrda uning qizi Samira Imin Beijingda turishliq bir do'sti orqali Urumchi Tangirtog' rayonlik xalq sud mahkamasining telefon suhbatidan dadasining sotlanganligini bilgan. Ammo sababini dalil isbotlarini demagan. Samira Iminning faraz qilishicha, dadasining tutqun qilinishi 2017-yil nashr qildirgan Arab tili stilistika ilmiy kitobi bilan munosabatli ekan. Xalqaro alohida kechirim tashkiloti Xitoy hukumatini darhol shartsiz holda Eminjon Saydulni qo'yib berishga chaqirib, agar Xitoy doiralarining yetarlik dalil isboti, ya'ni xalqaro e'tirof qiladigan jinoyati bo'lsa, xalqaro o'lchamga asosan sud etishni talab qilgan. Eminjon Saydul Islom diniy institutining tarixshunoslik professori bo'lib, Emin kitob tarqitish cheklik shirkatining qurg'uvchisi. 2012-yildan boshlab ilm-fan, psixik ilmiy til ma'rif va bolalar tarbiyasi qatorliq sohalardan bo'lib, 350 dan ortiq kitob nashr qildirgan bo'lib, o'zliksiz madaniyat almashtirishni ilgari surish kuchi chiqargan. Hozir Islom diniy instituti Eminjon Saydulning tutqun qilinish sababidan uning bilan bo'lgan o'qitish to'xtamini to'xtatgan.
Qizi Samira Imin bo'lsa, hozir Harvard tibbiy institutida xizmat qilmoqda. 他是一个这么好的一个人。中共当局我认为他们尤其是对知识分子不信任，忌惮他们的影响力。然后我父亲呢，可能正是因为有具备这么一个能力与条件而遭到了政府的非法逮捕。然后我认为，在我看来，这就是。 O'zbekiston Davlatlik statistika komiteti tarafidan e'lon qilingan bayonotda O'zbekistonda faoliyat qilayotgan chet el shirkatlari haqida ma'lumot berildi. O'zbekistonda chet el mablag' bilan qurilgan jami 10.604 shirkat borligi. Turkiyaning 1306 shirkati bilan O'zbekistonda eng ko'p shirkat qurgan Rossiya va Xitoydan qasila 3-chi davlatga aylanganligi uqtirildi. Bayonotda bildirishicha, O'zbekistonda Rossiya mablag' bilan qurilgan shirkatlarning soni 1864. Xitoy mablag' bilan qurilgan shirkatlarning soni 1690. Turkiya mablag' bilan qurilgan shirkatlarning soni 1306. Qozog'iston mablag' bilan qurilgan shirkatlarning soni 827. Yaponiya mablag' bilan qurilgan shirkatlarning soni 824 va boshqa davlatlar tomonidan qurilgan shirkatlarning soni 4093 ekan. Chet el mablag' bilan O'zbekistonda qurilgan shirkatlarning asosiy ko'p qismi sanoat, savdo va binokorlik sohalarida faoliyat olib berayotganligi uqtirildi. Sanoat sohasida 3758, savdo sohasida 2645, binokorlik sohasida 824, yez egiligi, baliqchilik va o'rmonchilik sohasida 591, mulozimat sohasida 472, transport sohasida 284, uchur aloqa sohasida 274, sahya va ijtimoiy mulozimat sohasida 148 chet el shirkatlari faoliyat qilmoqda ekan. Ukrainada 8 yoshli Anna Sakidon ismli bir qiz baldur qerish kasali bilan vafot bo'ldi. Dunyoda aran 160 kishida ko'rilgan va gen buzuqligidan kelib chiqadigan kasallik giribtor bo'lgan 8 yoshli o'smir yeshining kichikligiga qaramasdan 80 yoshli bir kishi bilan o'xshash badan qurilmasiga ega bo'lgan. O'smirning o'lib ketish sababi ko'p xil organlarning yetishmasligi deb ko'rsatildi. Doktor Nadizida Kataman bu o'smirning vafot bo'lishidan ilgari bir qancha qatim faolash bo'lganligini, progeriya deb diagnoz qo'yilgan Anna Sakidonning ichki organlari intayin tez qirib ketganligini, sumaklarning nihoyat ost taraf qilganligini bildirgan. Xəbərlərimizi kögününlərə rəhmət. Görüşkücə aman bulunlar. Xeyri xoş. Allah'a emanet.